Hamma 100%. Mashinalarda turgan yigitlar. Oldin boradigan bo'lsa, keling. Ortda turgan yigitlar, hamma 100% tribuna oldiga kelsin, akalar. Endi xalqi duosini ovozi qulog'ida kam bo'lmaysiz. Keling. Ayillar tortilgan. O'zingizni vaqtingizni o'zingiz olmang, ot qiynamang. Tezlashtiramiz, yigitlar. G'olib marramizga do'stlar yaqin 100 ming so'm solimga Yuqori Chirchiq Qo'rsoy 10 yil polvon tashladi o'zlarining Akula nomli otlari bilan. Bo'ldi. Tabiiy qo'ymaysizlar. Keling. Keling, yigitlar. Polvonlar, otbozlar, hurmatli uloq ko'pkarining ashaddiy ishqibozlari. Mana bugun jannat makon yurtimizning yuragi bo'lmish Toshkent azimning, Toshkent viloyatining ko'zga ko'ringan tumanlaridan Yuqori Chirchiq tumanida, xudo xohlasa, Qo'rsoy mahallasining otvozi polvonlari, qolaversa mana tadbirkor yigitlari, ishbilarmon yigitlar barchaligi oshlari birikib, boshlari birikib, barchamizni mana shu maydonga ot sovzar uloqqa jamu-jam aylabdi. Tashrif buyurgan otvozlar, polvonlar nomidan ruxsat bergizlar. Mana shu ko'pkarga solim majlisi, ko'pkarga hammamiz jamu-jam qilgan yigitlarni xonadoniga sihat, salomatlik, tinchlik, totuvlik tilaymiz. Bugun elga bir berishni orzu qildi. Niyat qilsa, Alloh taolo o'rnini ming qilib to'ldirsin. O'g'il so'raganga Alloh taolo o'g'il bersin, qiz so'raganga qiz bersin. Ilohim, mana shu katta mavsumda oldida turibmiz. Ming ochasida turibmiz, yigitlar. Biz bu ot sovutar ko'pkari. Akalarimiz juda ham yengil ko'rib turib, taqimni o'zi kiyadigan. Mavsum boshlanmasidan mana uloq ko'pkari federatsiyasi rahbarlari alohida ta'kidlashyapti, boshida turib. Akalar, O'shaqa tashlayotib-ku bu buni. ko'pkari tushunamiz. Опасный o'yin. Lekin degan joyi bor. Otdan tushyapsiz, aka, to'y tamom bo'ladi. Muammo kimga kerak? Shuning uchun qizishgan bo'lsangiz, o'zingizni bosing, o'zingizni to'xtating, aka. Bitta sassiq takanda qo'pol qilib aytganda, bir-birimizga qamchi ko'tarib, sezonni boshidan bir-birimizni xafa qilmaylik. Chiroyli chopaylik. Chiroyli ko'pkari ko'rsataylik. Toshkent madaniyatni o'chog'i. Siz bilan biz shu unvonga munosib bo'lishimiz kerak, akalar. Tushuntira oldik. Ko'pkarimiz ikki tomonli. Solimlar kuchli emas, ot sovutar ko'pkariga mos. Shuning uchun iltimos qilib qolamiz, talab qilib qolamiz. Ot haydama, unday, bunday dema. Ko'pkari chopiladi, takasi tortiladi. Shunaqasi bir-biriga qamchi ko'tarma. Iltimos qilib qolamiz. Ishlaringizda ayrimlaringiz juda ko'pchilik, aksariyatingiz yoshingiz juda katta. Jon akalar, mavsumni boshidan shu narsani kelishib olaylik. O'ylaymanki, boshqa talabga izoh yo'q. Akalar, yigitlarni qo'shiga ayamaysiz, toza chopasiz. Mana shu kunlarga yetdik. Rahmonir Rohim. Allohu la ilaha illa huval hayyul qayyum. La ta'khudhuhu sinatun wa la nawm. Lahu ma fis samawati wa ma fil ard. Man zal ladzi yashfa'u indahu illa bi idnihi ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum wa la yuhituna bi shay'in illa bima sha'a. Wasi'a kursiyyuhu samawati wal ard wa la ya'uduhu hifzuhuma wa huwal aliyyul azim. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huvallohu ahad, Allahu samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huvallohu ahad, Allahu samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huvallohu ahad, Allahu samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun va salamun alal mursalin valhamdulillahi rabbil alamin. Ilohi amin. Alloh taolo qilgan tilovatlardan hosil bo'lgan savoblarni Payg'ambarimiz Muhammad Mustafa sallallohu alayhi va sallamga, oila a'zolariga, sahobalariga, qolaversa mana shu maskandan o'tgan aziz avliyolar, mo'min miskin musulmonlar, shular qatorlarida duoga qo'l ochib turgan aka ukalarimizni xonadonlaridan umidvor bo'lgan ota avlodlari, ona avlodlariga, ruh poklariga baxshida qildik, iymonlarini salomat, joylarini jannatda qilgan bo'lgan. Qiyomat kunigacha bo'lgan qabr azoblaridan o'zing sog' qilgan bo'lgan Alloh taolo. Bugungi yig'ma ehson mana shu yig'inlarimizni o'zingni roziliging bilan, o'zingni xursandchiliging bilan eson-omon to'rt ko'z tugallikda xursandchilik bilan o'tkazib olish nasib ro'z aylagin. Kelayotgan mavsumlarda otvozlarimizni dillarida mana qiynalib shu otlarni sovutib turib, Alloh taolo, o'zingni roziliging bilan xursandchilik solimlarga solaylik, chopaylik. Otvozlarimiz, polvonlarimiz maydonlarda surilmasdan, enkaymasdan, yiqilmasdan xursandchilik bilan mavsumlarda eson-omon o'tkazib olish nasib ro'z aylagin. Bugungi ehsonga solim bergan akalarga ham xonadoniga tinchlik, totuvlik bergan. Bugun elga bir berishni niyat qilsa, Alloh taolo o'zingni roziliging bilan o'rinlarini ming qilib to'ldirgan Alloh taolo. La ilaha illalloh wahdahu la sharika lah, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Rabbana atina fid dunya hasanah fil akhirati hasanah wa qina azaban nar. Bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allohu akbar, rahmat. Eshitamiz bo'lmasam. Toshkentda sonlarga tushadi. Undan keyin birinchi marta sonlarni e'lon qilaman. Haydang haydasa ketaga tushgandan so'ng sonlarni e'lon qilaman. Qani, qo'lni ko'tarib tushgandan keyin. Yopamiz, yigitlar, degan yerda. Birinchi marra, birinchi yo'lash, do'stlar. Borasiz 50, aytasiz bir kefal usti 100 ming so'm bilan boshlandi. Faqat orqaga o'tmaysan, yigitlar, qayting. Orqaga o'tib ketmay, o'tib bekor bo'ladi. Olmon o'tmang orqaga, jilovsiz ekan. Orqaga o'tmaysizlar, yigitlar. Orqaga o'tmaysizlar, maydonda chopasiz, yigitlar, borasiz 50 ming so'm. Haydasiz kefal usti 100 ming so'm bilan. Ko'pkarimiz boshlandi, do'stlar. Yuqori Chirchiq, Qo'rsoy. Botvoz polvonlarining yig'ma ko'pkarisi. Polvonlar, maydonga tushamiz, maydonga tushamiz, yigitlar, maydonga tushing. Qolim bekor bo'lib qoladi, qirdagi piyodalarga xalaqit bermang. Geç kaldın mı? Aka, jondoshdan turgan qani? Qani, polvonlik javob. Qani, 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 yuqoriga kelyapti, tushgandan so'ng chopaverasizlar. Birinchi marra, birinchi gol, Fifal 100 ming so'm. Qani, qani, Muhammad Ali polvonda keldi. Xo'p, ikkinchi marra 50 bilan borasiz. 50 bilan qaytasizlar, polvonlar, choping. Yuqori marramizga Qo'ytepa, Orasuv, Abdurasul Xo'ja akamizning o'g'illari Muhammad Ali polvon tashlab bo'lsinlar. Toshkent Bektemir, Botir aka Komilovning Ko'kbo'ra nomli otlari bilan tashlab bo'lsinlar. Qoraqalpoq kolxoz To'lagan akamizning nabiralari Behruz polvon. Behruz polvon omon bo'lsinlar. Navro'z akamizning kapitan nomli otlari bilan tashladi, tabriklaymiz. Navro'z akamizni kapitani bilan tashladi. Birinchi marramizning yuqorisiga Muhammad Ali polvon omon bo'lsinlar. Abdurasul Xo'ja akamiz o'g'illari Botir aka Komilovning ko'kbo'risi bilan tashladi. Hali Saddam Husayn polvonni adashmasak, qani mahkam, mahkam, mahkam bo'ling. Mahkam bo'ling, adashmang, adashmang, adashmang. Adashmang, polvon, adashmang. Jonli gaz ekan. Haydat polvon hisoblayapti. Bayroq beringlar, bayroq borki. Yuqori marramizga, do'stlar, keyin yangi turmush mashhur polvonlarimizdan Saddam Husayn polvon tashlab omon bo'lsinlar. Saddam Husayn polvon, Toshkent Uchtepa. Elmurod Hoji akamizning yangi Duldul nomli otlaridan tashlab omon bo'lsinlar. Elmurod Hoji akamizning Dulduli bilan tashladi. Uchinchi marra Telefonni olib. Burxon akamiz nomlaridan solim. 100 bilan borasiz, 100 bilan qaytasiz. Uchinchi marramizning borishiga Toshkentning mashhur polvoni Madiyar polvon tashlab omon bo'lsinlar. Omon bo'lsin, do'stlar, G'alla quduqdan mashhur polvonimiz Qudrat polvonning Shiram nomli otlari bilan tashlab omon bo'lsinlar. Qudrat polvonning Shirami bilan On ishi tekkan Damas'i. Madiyar polvon tashlab ikkinchi marramizning borishiga. Aziz aka, keting, bayroq oling aka. Akamiz nomlaridan soliq tushirgan do'stlar, 100 bilan borasiz, 100 bilan kelasiz. Hali kelyapti yuqoriga. Marrani oshiramiz, yigitlar, marrani oshiramiz. Burxon akamiz nomlaridan soliq tushirgan mana. Qani, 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 mahkam, mahkam, mahkam bo'lay. Keldi yuqoriga. Davom bo'lsin. Mana bobomiz 4-marra, первый 50 bilan borasiz, 100 bilan qaytasizlar. Omon bo'lsinlar. O'zon polvon dadani tabriklaymiz. Sog'liqlari muborak bo'lsin. Ayzo. Haydiboy otamizning nabiralari Qo'chon polvon dada. Aziz do'stlar, Qoramanasdan Nurzigit akamizning Baxt to'ri nomli otlar bilan omon bo'lsinlar. Nurzigit akamizning Baxt to'ri nomli otlari bilan Qo'chon polvon dada omon bo'lsinlar, tabriklaymiz. Yod akamizning raketasi bilan omon bo'lsinlar. Jasur polvon dada, Maxti marramizga Jasur polvon yaqin. Qani, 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 mahkam, mahkam, mahkam bo'lay, mana kelma yuqoriga. Omon bo'lsin. Afzalga keting. Mana 5-marra solimdan kuchaytirilgan 100 bilan borasiz. Sifar 100 ming so'm bilan qaytadi. Tabriklaymiz. Sotib polvon nabirasi. Ketni polvon omon bo'lsin. Furqat polvon tashladi. Furqat polvon omon bo'lsinlar, tabriklaymiz. Omon bo'lsangiz do'stlar, mashg'ulot lozimi Toshkent Tepa Elmurod Hoji akamizning Ferrari nomli otlari bilan tashladi, tabriklaymiz. Elmurod Hoji akamizni Ferrarisi bilan Furqat polvon tashladi, omon bo'lsinlar. Pastki marramizga servis 50 ming so'm solim berasiz. Muhammad Ayfon polvon ikkinchi marta tashlayapti, omon bo'lsinlar. Ohangaron Ulug'bek akamizning Graf nomli otlar bilan juda tabriklaymiz. Ohangaron Chortepa Ulug'bek akamizning Grafi bilan Muhammad Ayfon polvon tashladi. Abdurasul Hoji akamiz o'g'illari omon bo'lsin. Ikkinchi marta tashlayapti polvon. Tabriklaymiz. Abdurasul Hojiga tabrik. Yo'lboy, yuqori marramizga Furqat polvon aziz do'stlar, Fodiloli polvon nabirasi. Uchtepa Elmurod Hoji akamizning Ferrarisi bilan tashladi. Toshkentdan Ikrom aka doktorning nomlaridan 10 dollar solim keldi. Bundan oldingi marralarimizga aziz do'stlar, Fodiloli polvon nabirasi Furqat polvon tashlagan Toshkent Uchtepa Elmurod Hoji akamizga Ferrari nomini aytmang. Oting marrani otib kelyapti. Qani, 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 mahkam, mahkam. Bayroq ko'tarsa marrani ustiga. Tezlarga qo'yamiz. Qani, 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 qani. Qani jang. Mana 6-marra. 100 bilan borasiz, 100 bilan qaytasiz. Keling, keling. Glava Soydan Nurdavlet polvon tashladi, omon bo'lsinlar, Nurdavlet polvon. Abdukarim akamiz otlari bilan. Oqchapa nomli otlari bilan. Oqchapa nomli otlari bilan tashladi. Abdukarim akamizning Oqchapa nomli otlari bilan tashladi, tabriklaymiz. Abdukarim akamizning aziz do'stlar, Oqchapa nomli otlari bilan tashladi. Omon bo'lsin. Qorsoydan Alipboy akamiz otlari bilan tashladi. Nurzigit polvon omon bo'lsinlar. Qorsoydan Hasan akamiz o'g'illari Nurzigit polvon tashladi, tabriklaymiz. Nurzigit polvon omon bo'lsinlar. Alipboy akamiz otlari bilan tashladi. Qani, qani, bizlar intira olamiz. Bizlar intira olamiz, bizlar intira olasiz. Chap, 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 tezroqqa, tezroqqa, ha. To'g'ri kelyapsiz. Keling, keling, qani, qani, qani. Tashlang shu yerga. Bayroq beringlar, qiynamanglar bunda. 7-marra sonlar 50 bilan borasiz, 50 bilan qaytasiz. Yuqori marramizga Qozog'iston mashhur polvonlarimizdan Timur polvon tashladi. Timur polvon omon bo'lsinlar. Toshkent Uchtepa Elmurod Hoji akamizning Mustang nomli otlari bilan tashladi. Elmurod Hoja akamizni shtangi bilan tashladi. Orqaga o'tlaysan yigitlar. Aziz aka, Juvonbek. Qara 7-marra polvonlari 50 bilan Murodbek qo'ygan polvonlar. Qara o'tib qo'yadi. Qara polvon mahkama. Qara keldi. Jabamiz aziz do'stlar, jabamiz 8-marra 850 bilan boradi, 50 bilan qaytadi. Pastki marramizga. To'lagan otamizning nabiralari Behruz polvoni. Behruz polvon onamizlar Bo'rvoy akamizni o'g'illari. Navruz akamizni kapitani bilan ikkinchi marta tashyapti. Navruz akamizni kapitani bilan Behruz polvon ikkinchi marta tashyapti. Tabriklaymiz. Yangi ot qalamasi ukasan. Ana polvonga ketasiz. Yuqori marramizga do'stlar. Mashhur polvonlarimizdan maydon egalari Omon bo'lsa Qanat polvon desadi. Omon bo'lsa do'stlar Toshkent Alimardon akamizning Gogo nomiyatlar bilan qo'shilib tabriklaymiz. Yigitlar, jilov ushlash bo'lmasin. Yigitlar, jilov ushlash bo'lmasin, aytib qo'yay. Hisob bo'lmaydi. Janjal kerak emas aka, boshida aytib o'tdik-a. Ana taka tortishildi, ana maydonda ko'rsatiladi, orqaga o'tmang. Orqaga o'tsa Siyas polvon. Orqaga o'tsa Siyas, qayting oqlar. Qayting polvon, qayting. Polvonlar orqaga o'tmang. G'ayrat aka, G'ayrat polvon Qo'rsoy. To'y tashkilotchilar hali tashamang hali, ana endi keldik. Tashlang keldik. Stop. 9-marra 50 bilan borasiz. Termiz 50 bilan qaytasiz. Armon polvon tashadi yuqori marramizga, Armon polvon omon bo'lsinlar. Aziz do'stlar, Navoiydan Zavqiddin akamizning Adidas nomiyotlari bilan tashadi, omon bo'lsin. Zavqiddin akamizni Adidasi bilan tashadi. Tabriklaymiz, sonlar muborak bo'lsin. Akalar, sonlarda yashayapti Armon aka. Armon polvon omon bo'lsinlar. Aka mana parent olib qara. Keldi yuqoriga. Ana borish, birda bo'lib. 10-marra 50 bilan borasiz, Sifal 100 bilan qaytasiz. Yuqori marramiz polvonlar, xush kelibsizlar. Omon bo'lsinlar. G'azal ketdi, mashhur ovozimiz G'affor akamiz otlari bilan tashadi. G'affor akamiz otlari bilan Siroj polvon. Yaponchik nomiyotlari bilan tashadi, omon bo'lsinlar. Yaponchik bilan Siroj polvon, Qoramozorli polvon, omon bo'lsinlar. Mirzo polvon shogirdlari. Gördük bana aytib. Omon bo'lsinlar. Uyg'on akamiz otlari bilan. Polvon. O'sha yerda yerishga so'yilgan akalar biroz mana tomonda, biroz ana tomonda bo'ladimi? Anvar polvon tashadi, omon bo'lsinlar. Uyg'on akamiz otlari bilan Anvar polvon. Shu yoqqa tashlaydi, u yoqdan keyin bu yoqqa olib qaytadi. Har 10-marra sonlar davom etyapti. Xudo xohlasa otlarimiz ko'paydi. Faqat jilov olish bo'lmasin. Yigitlar marrani ochamiz-a? Oching yigitlar marrani. Ot qattiq kelyapti, qani mahkam. Halollaysiz, poklaysiz, qani mahkam, mahkam, mahkam bo'ling polvon, halollaysiz. Ana jerdagi Sulton tomonda kelyapti, qani mahkam, mahkam, mahkam bo'lay, tashlang yerga. Xo'p, 11-marra solinadi. Elvis bilan borasiz, Elvis bilan haydaysiz. Omon bo'lsinlar. Elmurod hoji akamizning Duldul nomli otlari bilan Sulton polvon ko'chada omon bo'lsin. Kenti polvonlar, Sulton polvon yaqinda elga xalqqa chiroyli kayfiyat bergan Bahovat peshobodimiz Elmurod hoji akamizning Duldul nomli otlari bilan Sulton polvon ko'chada. Do'stlar, mashhur polvonlarimizdan Krasnogorskiy Daymaganimiz o'g'illari Almat polvon ko'chada omon bo'lsinlar. Almat polvon, Ne'mat polvon ukasi. Ohangaron do'stlik Bekpo'lat akamizning G'umor nomli otlari bilan ko'chada Ohangaron do'stlikni Bekpo'lat akamizni G'umori bilan ko'chada omon bo'lsinlar. Almat polvon omon bo'lsin. Avvalgi polvonlar molik bo'lsin. Ohangaron do'stlik Bekpo'lat akamizni G'umori bilan ko'chada. Yigitlar akamiz bayroq ko'taring. Yigitlar akamiz kelyapti. Ollaydi, portlaydi. Qo'shan polvon mahkam, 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 Qo'shan polvonda keldi. Qaydi boyoqda masalan, 12-marra. Mening bilan bo'lasiz, 750 ga qaytadi. Omon bo'lsinlar, Qaydi nabiralari Qo'shan polvon, hop. Qoramonatdan do'stlar, Nurzigit akamizning Vaqt to'ri nomli otlarni tashadi. Ikkinchi marta tashlayapti, omon bo'lsinlar. Nurzigit akamizning Vaqt to'ri nomli otlarni ikkinchi marta tashlayapti, sonlar muborak bo'lsin. Bu bo'yicha bo'lsin. Saydolar omon bo'lsin, Bo'stonliqda polvonlari. Bu yerga to'g'ri yigitlarga, sizlarga Oxirgi marramizga bir terlik solib berasizlar. Omon bo'lsinlar, Eldor akamiz o'g'illari Abduhakim polvon omon bo'lsinlar. Qizil polvon yosh polvonlarimizdan Abduhakim polvon omon bo'lsin, Abduhakim polvon. Oxirgi borasiz, 50 bilan qaytasiz. Omon bo'lsinlar, Qibrayda Murat akamizning Manchester nomli otlari bilan polvon. Hoji akamiz o'g'illari Adilbek polvon tashadi, Qibrayda polvonlar omon bo'lsinlar. Adilbek polvon Murat akamizning Manchester bilan tashadi. Ellik bilan borasiz, 50 bilan qaytasiz. Yuqori marramizga Qibrayda polvonlari Adilbek polvon tashadi, Qibraydan Murat akamizning Manchester bilan tashadi. Mana maydonda topasiz. Pastki marramizga Ne'mat polvon tashab kelyapti, omon bo'lsinlar. Ne'mat polvon Daymaganimiz o'g'illari Krasnogorskiyni polvon omon bo'lsin. Ot. Toshkentdan Izzat akamizning Zolatoy nomli otlari bilan tashadi. Toshkentdan Izzat akamizning Zolatoyi bilan Ne'mat polvon tashadi. Toshkent Krasnogorskiy omon bo'lsinlar, Daymaganimiz o'g'illari aka ukalar tashadi, xudo xohlasa hozircha. Ana chopamiz do'stlar, 13-marta do'stlar, xudo xohlasa to'yimizni birinchi marta do'stlar. Bayroqni balandroq ko'taring, qaramaqchi. Ollaysiz, portlaysiz, qana atrof tomonga kelyapti, adashmasak kelyapti, qana, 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 mahkam bo'ling. Ana, qo'y. Ketdik, 14-marra. Yuqori 50 bilan borasiz, qaytasiz. Yana 50 bilan davom etasiz. Rahmat. Yuqori marramizga Ohangaron Jo'nzobod mashhur polvonimiz Ahror polvon desadi. Samarqand do'stlar, Samarqanddan tashrif buyurgan Xurshid akamizning mashhur Umid nomli otlar bilan desadi. Samarqand Xurshid akamiz umidi bilan Ahror polvon desadi, omon bo'lsin. Olimlar muborak bo'lsin, qarang, ko'plar do'stlar, takalar yengil, ob-havo go'zal. Qirg'izovulda aziz do'stlar, Hamza polvon desadi, omon bo'lsinlar. Qirg'izovul, Hamza polvon omon bo'lsin. Qirg'izovuldan Farhod Hoji akamizning krasavchigi bilan desadi, omon bo'lsinlar. Farhod Hoji akamizning krasavchigi bilan desadi. Mana marram akamiz, yigitlar, marram akamiz. Marram akamiz. Umr aylantirasiz. Aylantirasiz 50 metr radikda, tamom yo'lda. Bovurim. Ey, Samir. Mana aylantirasiz, yigitlar, aylantirasiz. Jami 50 metr radius bo'lishi kerak. Maydonni markaziga bir bor kelasiz. Qayerdaga? Bizdan xizmatdagi insonlarga to'g'risini. Aylantirasiz jami 50 metr radiusda. Qani, Anvar polvon adashmasak, qirga chiqmang polvon, qirga chiqmang. Qirga chiqmaysiz polvon, qirga chiqmaysiz. Qirga tortishuvda. Ey polvon, maydonga qayting. Polvon maydonga qayting. Pastki marramizga Jufar 50 ming so'm berasiz. Jamildan Zokir akamiz o'g'illari Baxtjon polvon Jufar 50 ming so'm berasiz. Omon bo'lsin Baxtjon polvon. Barning o'zimizni limon nomli otlar bilan tashlab omon bo'lsinlar. Barning o'zimizni limoni bilan tashlab omon bo'lsin. Barning o'zimizni limoni bilan Baxtjon polvon tashladi. Qayga tushgan yerdami? Asliga qayga yerdami? Qo'lni chopmaysiz. Qo'lni chopmaysiz. Olib kelasiz yigitlar. Qolin bejar. Qolin bejar birovning mehnati tushunmaydi, tushuntiradi. Qayga yerda bo'lsa chopmang bo'ldi. Marradan chopamiz. Marradan chopamiz. Yuqoriga solin bejar. Chopdik. 5 marra so'nglar do'stlar, 50 bilan borasiz. 50 bilan qaytasizlar polvonlar. Chopamiz. 15 marra so'nglar. Qo'ysini, ana qo'y. Ey, Ne'mat polvon mahkam bo'lay. Rahim akamiz o'g'illari Ne'mat polvon mahkam bo'lay. Halollaysiz, poklaysiz. Yiqilib tushdi. Bor. Yuqoriga salom berasizlar. Botir aka Komilovning aziz do'stlar, barakasi bilan yuqori marramizga Beytepa tojik mahalla Rustam Dostondagi omon bo'lsinlar Rustam polvon. To'ytepa tojik mahalla Feruz akamiz otlarini o'ng qanotga ko'rarkansiz. Feruz akamiz otlarini bizdan o'ng tomonga ko'rarkansizlar yigitlar. Yetkazarkansiz otlarni. Sen ne qo'yib ko'rding? 16-marta gollar 100 bilan borasiz, 100 bilan qaytasiz. Қуат өзіне keldi mi o'zi? Ha, o'zine ketib qolsaydi ғой. Qaysi? Қуат. Qanotbek, qanotbek jig'ilgan. Yana O'zine kelibdi, ana kuchina ketib qoldi, o'rgala qildi. Ne'mat polvon Ana at qaqib ketgan ko'rmadingmi? Ana ko'ldan bitta ot solibdi bilan. Toshkent nomli otlardan ikkinchi marta Bayroqqa, pastki marramizga Elbo'z polvon tashlab kelyapti. Imomimizning dadalarini kapitan nomli otlar bilan qo'shadi. Dadalarini Nurmaxon akamizning kapitani bilan qo'shadi. Imomimizlar tabriklaymiz. Eldo'z polvon yaqin 100 ming songa tashadi. Qara. Bayroq qo'yadi olasan polvonlar bayroqqa. Oldiga nazorat qilasiz, bayroq qo'yadi oling. Qara, mahkam bo'ling. Ketdik, topdik. 17 marta polvonlar do'stlar. Rahmat, yerimizga 100 ming so'm sovg'a. Haykasiz 50 ming so'm bilan beradi. Nurjigitdan qo'yni soldimi? Qanot soldi. Nurvali polvonning o'g'illari, omon bo'lsinlar. Bir qodir polvondan ot. Bir qodir polvon omon bo'lsinlar. Yaqin 100 ming so'm sovg'aga. Bir qodir polvon Bek ketdi. Sovg'alar muborak bo'lsin. Birlar sulolasining davomchilari xudo xolasa. Harakat. Mana bobamiz, aziz bobamiz. O'n sakkizinchi marta solgan aziz do'stlar, 50 bilan bo'lasiz, 50 bilan qaytasiz. Xudo xolasa hamma yaxshi kelgan aziz do'stlar, yuqori marramizga mashhur polvonlarimizni Toshkent, Madiyar polvonga omon bo'lsinlar. Toshkent tojik mahalla Jahongir akamizni otlari bilan, Jahongir akamizni Lochin nomli otlari bilan tabriklaymiz. Bugun ochamiz mana tomosha qilsin. Toshkent tojik mahalla Jahongir akamizning Lochin nomli otlari Madiyar polvon tashadi. Ochamiz yigit polvon omon bo'lsinlar. O'ziga polvon akalar omon bo'lsin. Ot. Maydonga ketadi. Qo'lsaydan Otabek akamizning otlari bilan tashadi. Oy Qashqa nomli otlari bilan tashadi, omon bo'lsinlar. Qo'lsaydan Otabek akamiz Oy Qashqasidan Begzigit polvon tashadi, tabriklaymiz. Qani. Halollaysiz, poklaysiz, qani. Marraga yaqin qolganda mat bo'lsang qo'yib yubor degan joy bor. Qani, mahkam, orqaga kirib olay. Qani. Ketdik. Chopamiz aziz do'stlar. 19 marra solimlari. 50 bilan borasiz, 50 bilan qaytasiz. Pastki marramizga Amirxon polvon tashadi, omon bo'lsinlar. Amirxon polvon. O'zlarining Achilla nomli otlari bilan tashadi, omon bo'lsinlar. Qo'msoyda polvoni o'zlarining Achillasi bilan tashadi. Yuqori marramizga Parkent So'ray. Sansarak omon bo'lsinlar. G'alimjon polvon tashadi, omon bo'lsin. Qora tuxumdan do'stlar Asqar akamizni otlari bilan tashadi. Qora tuxumdan Asqar akamizni otlari bilan G'alimjon polvon tashadi. Bo'ldi, bayroq aka. Aka bir joyda turing, sizga qarab ot turamiz, maylimi? Bir joyda turing. Mahkam bo'ling, havolaysiz, portlaysiz, shu qattiq. Qani bayroqlarni to'la ko'rsatmaysiz, polvon mahkam bo'ling, qo'shim bo'ladi. Ketdik. Mana 20-marta solimlari. Enlik bilan borasiz, teparenlik bilan qaytasiz. Omon bo'lsinlar, aziz do'stlar. Abaydan Hasan Naymanning Bars nomli otlar bilan ko'chada. Hasan Naymanning Bars nomli otlar bilan ko'chada tabriklaymiz. Xo'jayan polvon ko'chada, omon bo'lsinlar. Xo'jayan polvon. Pastki marramizga Qanat polvon ko'chada keldi, omon bo'lsinlar. Qanat polvon yuqori cho'chib Qo'zbay maydoniga keladi, omon bo'lsinlar. Alimardon akamizning Toshkentdan, Alimardon akamizning Kuba nomli otlari bilan ko'chada. Alimardon akamizning Kubasi bilan Qanat polvon do'stlar 9-marramizga yuqori ko'chada. Boshga ko'chada, qani. Bayroqni balandroq ko'tarasiz, yigitlar. Bayroqda 5 metr radius bo'lishi kerak, 5 metr radius. Qani, qani, qani. Qani Madiyar polvonda keldi. Jamoamiz 21 ochko. 21 ochko, do'stlar, Bekpo'lat akamiz nomlaridan so'ng 200 bilan borasiz, 300 bilan qaytasiz. Yuqori marramizga omon bo'lsinlar. Madiyor polvon ko'chada, Toshkentda polvoni Madiyor polvon, omon bo'lsinlar. Toshkentdan Oybek aeroportining otlari bilan, Oybek aeroportining Krasavchik nomli otlari bilan ko'chada, omon bo'lsinlar. O'zbekiston Lop Federatsiyasi Toshkent viloyati rahbari, omon bo'lsinlar. Akamiz nomlaridan so'ng. Nuqtaga qatorga ketarkansiz. Azizbek polvon so'rayapti. Bermayapti. Ana Bekpo'lat akamiz nomlaridan ochko solib borasiz 200, qaytasiz 300. Pastki marramizga, aziz do'stlar, Bekzod polvon tashlab kelyapti. 20-marramizga borishga Bekzod polvon, aqlli polvon, omon bo'lsinlar. Aziz do'stlar, Galavatordan mashhur ovozimiz Murod akamizning, aziz do'stlar, Gordiy nomli otlari bilan tashildi. Bu Bo'stonliqdan Beksulton polvon ko'targan, omon bo'lsinlar. Galavatordan Murod akamizning Gordiy bilan tashildi. Qani 21 ochko. Borasiz 200, qaytasiz 300 bilan. Qani bayroq qarang olasiz, Jahongir polvon mahkam bo'ling. Ana Jahongir polvon mahkam bo'ling, bayroq qarang olasiz, 5 metr radius bo'lishi kerak. Qani, qani mahkam bo'ling. Ketdik. 22 marra solimlar. 50 bilan borasiz, 50 bilan qaytasiz. Omon bo'lsin Toshkent Oqqo'rg'on. Ixtiyor hoji akamizning Buroq nomli otlari bilan yaqin 300 ming so'mga Jahongir polvonda omon bo'lsinlar. Jahongir polvon. Tabriklaymiz, salomlar muborak bo'lsin, xush kelibsizlar. Bo'stonliq Qoramozor. Jahongir polvon omon bo'lsin, Jahongir polvon tabriklaymiz. Toshkent Oqqo'rg'ondan Ixtiyor hoji akamizning Buroq nomli otlari kechgan yangi mavsum hammamizga muborak bo'lsin. Pastki marramizga, aziz do'stlar, yaqin 200 ming so'm qo'limga Qanat polvonda kelyapti, omon bo'lsin. Toshkentdan Alimardon akamizning Kuba nomli otlari bilan tashadi. Toshkentdan Alimardon akamizning Kuba nomli otlari bilan tashadi, omon bo'lsinlar. Ana ko'tarildi, yigitlar, marrani ochamiz. Oching yigitlar marrani. Yigitlar marrani ochamiz, ot qattiq kelyapti, qani. Bayroq qarang, kami 5 metr radius bo'lsin. Bayroq qarang, polvon. Qani, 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 qani. Bayroq qarang olasiz. Muvofiqimiz 11 ishorasini ko'rsatyapti. 5 metr radius yapmiz, jon aka. Oz o'tkazgan, bir-birimizni qiynamak boshiga kelishyapmiz. Bayroq olib kelolmaysizmi? Pastki marramizga omon bo'lsinlar. Berkinboy polvon tashlab kelyapti. Berkinboy polvon, To'ytepa Qang'ar. Berkinboy polvon, omon bo'lsinlar, do'stlar. Toshkent Tuzel. Mashhur ovozimiz Murod aka Furachining Apache nomli otlari bilan tashadi. Murod aka Furachining Apache bilan tashadi. Yigitlar aylantirasizlar, polvon aka, Azizbek polvon. Davomligi 5 metr radiusda ko'rsatyapti. Bizon aka. Bizdan xafa bo'lmaysiz aka. 5 metr radiusda. Otni e'lon qilaman, keling. Keling, otni e'lon qilaman. Chirchiqda Asrorboy akamizni jiyroni bilan tashlagan domlamiz Azizbek polvon. Tomonda tursin, qani, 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 qani. Qani bayroqqa 5 metr radius bo'lsin. 5 metr radius, 5 metr radius. Qani. Halovlaysiz, poklaysiz. Yo'q, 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 yo'q. Aylantirasiz. 5 metr radiusdan Bahriddin bobosh ko'proq egasi aziz do'stlar 50 metr sonim keldi. Aylantiring. To'g'ri tashlamaysiz, aylantiring, aylantiring. Aylantirasizlar yigitlar. Qani, qani bayroqqa 5 metr radius, 5 metr radius ana keldi. Yigitlar mana shunday chopaylik, ha. Hamma yaxshi niyatda ot kuygan. Mana aziz do'stlar 23-marra borasiz servis 50, qaytasiz 50 bilan. Murat aka Furachning o'g'illari Sarvar akamizdan aziz do'stlar 200 ming so'm solib keldi. Murat aka Furachning o'g'illari Sarvar akamizdan 200 ming so'm solib keldi. Yuqori marramizga Nuryigit polvon desa omon bo'lsinlar. Maydon egalari Nuryigit polvon omon bo'lsin. Ot. Qo'rqaydan aziz do'stlar Hasan akamiz otlari bilan Nuryigit polvon tashladi. Bayroqqa 5 metr bo'lsa bekor ekan. Davomiylar to'y boshlar shunday talab qilishyapti bizdan. Hamma yaxshi niyatda ot kelgan. Qani, qani, qani bayroqqa Rentrolas polvon mahkam bo'ling 5 metr radiusda. Qani, qani, qani yana kelyapti, qani, qani keldi. Mana bu boshqa 24. 50 bilan borasiz, 50 bilan qaytasiz. Pastki marramizni polvonlari. Bo'stonliqda Kendiboy atamizning nabiralari Boborahim polvon tashladi, Boborahim polvon. Xo'p. Aziz do'stlar, borish ham, qaytish ham bitta ot olgan bo'lyapti. Tabriklaymiz. Borishdan aziz do'stlar, Boborahim polvon Asrorboy akamizni Ko'ktumor nomli otlar bilan tashladi. Yuqori marramizga Azimbek polvon tashladi. Asror akamizni Jiyron nomli otlar bilan qaytib polga tashladi. Bitta ot omon bo'lsinlar. Chirchiqdan Asrorboy akamizning Ko'ktumor Jiyron nomli otlari tashladi. Omon bo'lsinlar. Azimbek polvon tabriklaymiz. Do'stlar, keldi. Bundan keyingi marra solimlarga xudo xohlasa 22-gamiz. Maydonda jazomizga orqaga o'tmang. Orqaga o'tmang polvon. Yigitlar maydonda chopamiz. Duombega atmayapti. Qaytmay yo'q. Yuqori marra qaytadan chopiladi. Duombega bekor qildi. Biz necha marta aytyapmiz, o'tmang orqaga deb. Tomonga olib ketashaysiz. Tomonga chopiladi. Polvon tomonga olib ketashaysiz. Ana tushgandan so'ng qaytadan chopamiz. Tashlang shu yerga. Tashlang shu yerga. Tashlang ekan shu yerga. Aka solim bekor bo'lgan, mehnatingizni kuydirmang, ey akalar. Ey akalar. Qani, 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 tushgandan so'ng davom etaveradi. Akalar, mehnatni kuydiryapsizlar-da bekor borku. Choping. 24-marra sonlar. 50 bilan borasiz, 50 bilan qaytasiz. Orqaga o'tsangiz kuyasiz, bermaymiz. O'tmang orqaga. Karmaga qarang, orqaga o'tsa aytasiz. Orqaga o'tmaysiz. Ahtaga to'g'ri. Orqaga o'tsangiz bekor deyapmiz akalar. Bir-birimizni to'g'ri tushunaylik. Asrorboy akamiz o'zlaricha so'rasangiz. Qani, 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 mahkam, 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 bayroq to'g'ri kelyapti, tashlang joyga. Keldi. Qani do'stlar 25, borasiz 100. Aytasiz, festivallik bilan davom etadi 26-marta. Xudo xolasa, Ramazon odob bo'ladi. Qani do'stlar, jonimiz 25, borasiz 100, qaytasiz festivallik bilan. Aziz do'stlar, Toshkent Qibray Oymovuzdan Botir akamiz zotlari bilan tashladi. Botir akamiz zotlari bilan Bo'stonliqda mashhur polvonlardan To'rabek polvon tashladi, omonga tashlagan polvonimiz. O'zlarining Akula nomli otlari bilan ikkinchi marta tashlayapti. Qoni polvon muammosini ikkinchi marta tashlayapti. Qani, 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 qani. Bayroqlar endi olasiz, qani mahkam, mahkam, mahkam. Bayroqlar endi olasiz, qani kelib qoldi, qani kelib tashlang shu yerga. Qani qolish. 26 do'stlar, Toshkent Parkent Nomdarak Otvozlar nomidan solim 200 bilan borasiz, 200 bilan qaytasiz. Yuqori marramizga Ohangaron Konzavod Abror polvongacha omon bo'lsinlar. Jamoliddin Hoji doktor o'g'illar omon bo'lsinlar. Abror polvongacha. Abror polvon omon bo'lsinlar. Konzavodda mashhur polvon Narimon akamizning Umar nomli otlari bilan tashladi. Pastki marramizga yaxlit 100 ming so'm solim berasiz. Mashhur polvonlarimizdan aziz do'stlar, Alisher polvon tashladi. Qoraqiya Absaid polvon o'g'illar, Alisher polvon Pochin. Omon bo'lsinlar aziz do'stlar, Kalelindan Erkin akamizning yangi Braslet nomli otlari bilan tashladi. Tabriklaymiz Alisher polvon. Alisher polvon Erkin akamizni Braslet nomli yangi otlar bilan pastga yuqori marramizga Abror polvon, Barmona polvon Narimon akamizning tumori bilan tashladi. Qani Parkent Nomdarak mashhur otvozlar nomidan solim borasiz 200, qaytasiz yana 200 ming so'm bilan chopamiz ilohim Nomdarakka. Alloh tepa maydoniga yaxshi kunlarga, yaxshi to'ylarga borish nasib etsin. Bizda ko'p qadrdon akalarimiz bor yo'qda. Qani, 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 kelib qoldi, polvon keldi. Ana solish. 27-marra solimlari. 100 bilan borasiz. 200 bilan qaytasiz. Murota mashg'ulot ovozimiz Zavqiddin akamiz nomlaridan solib chiqyapti. Yuqori marramizga yaxlit 200 ming so'm salom berasiz. G'azalkentdan Oybek polvon tashladi, omon bo'lsin Oybek polvon. G'azalkentdan mashg'ulot ovozimiz G'offur akamizning Axilles nomli otlari bilan tashladi, omon bo'lsin. Ohangarondan aziz do'stlar, Orif polvon tashladi, omon bo'lsin Orif polvon, yaxlit 200 ming so'm salom berasiz. Aziz do'stlar, Andijon Lochimbek Adhamovning, Ahmedovning Mini o'g'lon nomli otlari bilan tashladi, tabriklaymiz. Donxo'r, omon bo'lsinlar. Mini o'g'lon. Omon bo'lsin aziz do'stlar. Lochimbek Ahmedov. Xush kelibsiz. Andijon. Qani, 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 qani. Bayroqni ko'tarasiz. Keling, keling, qani biz to'g'rimizga kelavering. Qani, qani Nurkin polvonni adashmasak, qani keldi. Ana solish. Aziz do'stlar, 28-marra solimlari. Borasiz 100, qaytasiz Termiz ellik bilan. Yuqori marramizga Parkent Chotqol, Marat polvon o'g'illari. Nurkin polvon tashladi, omon bo'lsinlar. Nurkin polvon. Nurkin polvon tashladi aziz do'stlar. Toshkent Tuzel Shuhrat aka Xo'rachining Oskar nomli otlari bilan tashladi. Murod aka Murodning oz qo'li bilan do'stlar tabriklaymiz. Askimarramizga Ro'mazon do'stlar Bektemirdan Botir aka Komilovning Ko'knori nomli otlari bilan yosh polvonlarimizdan Islom polvon Karam Hikmat maydon markazida turing aka. Qani, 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 mahkam, mahkam to'g'ri kelyapmiz. Qani, keldi. Lokin imom bo'lsin. 29 do'stlar 100 bilan borasiz. Ipol bilan qaytasizlar. Aziz do'stlar, 31 marra oxirgi bo'ladi. Omon bo'lsinlar. Jasur polvon Termizni Sterling nishonga tashladi. Jasur polvon, omon bo'lsinlar. Mahmud akaga eshik o'g'illar omon bo'lsin. Toshkent Tojik mahalla mashhur odamimiz Jahongir akamizning Lochin nomli otlar ikkinchi marta tashlayapti. Pastki marramizga Romdan do'stlar, Avaz polvon tashladi, Avaz polvon, omon bo'lsinlar. Termiz akamizning, tadbirkor akamiz, o'tgan mavsum katta ko'pkari qilib bergan Termiz akamizning Shiram nomli otlari bilan tashladi. 29 yopyapmiz, 100 bilan borasiz, sifal 50 bilan qaytasiz. Yigitlar, sizlar bilan kelisha olmayapsiz shekilli. Marrani ochib turing, ot qattiqga urilyapti hozir. Oching yigitlar marrani. Qarmak aka, maydon markaz turing, sizga qarab ishlaydi. Marhamat aka. Qahramonasdan do'stlar, Bovurjon akamizning Raketa nomli otlari bilan. Qahramonasdan Baxtjon akamizning o'g'illari Bek Sulton polvon omon bo'lsinlar. Baxtjon akamizning o'g'illari Bek Sulton polvon. Bovurjon akamizni raketasi bilan tabriklaymiz. Qozog'istonga keladi, Qozog'istonga keladi. Qani, qani, qani. Nima bo'ladi endi hozir? Qani, bayroqqa endi ro'zg'or ekan, bayroqqa qani. Ketdi. Qani, 33 marra solimlar aziz do'stlar. 100 bilan borasiz, 100 bilan qaytasizlar. 30 marra solimlar yuqori marramizga Toshkent Toytepa mashhur polvonimiz Izbozor polvon tashladi, omon bo'lsinlar. Izbozor polvon Azimov. Omon bo'lsin. Farg'ona Qo'qondan aziz do'stlar, mashhur ovozimiz Narimon akamizning Qora dengiz nomli otlari bilan tashladi, omon bo'lsinlar. Aziz do'stlar, solimlar ustiga solimlar kelishda davom etyapti. Ohangaron Kilobod Ibrohim aka Berdiyevdan 100 ming so'm solim keldi. Ilohim solim berganlar niyatlariga yetsin. Ohangaron Kilobod Ikrom aka Berdiyevdan 100 ming so'm solim keldi. Bahrim aka Boboshdan 50 ming so'm solim keldi. Ilohim solim berganlar niyatlariga yetsin. Qara, mahkam bo'ling, halollaysiz, poklaysiz. Bizni yonimizda blogerlar akalarimiz bor, xudo xohlasa mana Tulpor TV kanali adminlar bu yerda xush kelibsizlar. Ko'rganda ko'rishganimizdan xursandmiz. Qolaversa, omon bo'lsinlar. Mana O'zbekiston Sherzod akamiz shu yerdalar, Osiyo Uloq Abdurasul akamiz shu yerdalar. Qolaversa, poytaxt To'pkar original Samandar akamiz shu yerda. Barcha blogerlarimizga kattakon rahmat. Xush kelibsizlar. Ilohim mavsumlarda barcha obod polvonlarga omad tilaymiz. Mahkam, mahkam bo'ling. 5 metrdan 5 bo'lish kerak ekan, qani. Ana mahkam bo'ling. Domlaga ketdik. 31 ochko. Borasiz 1950, haydasiz yana 1950 bilan ochko davom etadi. Omon bo'lsinlar. Xush kelibsizlar do'stlar. Yuqori marramizga Ohangaron Konzavod mashhur polvonlarimizdan Ahror polvon tashlab yo'lda akamiz o'g'illar omon bo'lsin. Thank you. Samarqand. Aziz do'stlar, Samarqanddan Sherzod akamizning tez nomli otlar bilan tashladi. Samarqanddan Sherzod akamizning Berskiy nomli otlar bilan tashladi. Tamom bo'lsin. Samarqandlik mehmonlarimiz boya Xurshid akamiz otlar tashlagan. Toshkent Maksim Gorkiy mashhur otlarimiz Jamol Polvon! akamizning 5 qashqa nomli otlari bilan. Aziz do'stlar, Soxchordan Jamol polvongacha tomon bo'lsinlar. Jamol polvon. Ha, Jamol! Akamiz otlari bilan tasha tomon bo'lsin. Qani. Ketdik. 32-marra solimlari. Borasiz 50, qaydasiz yana 50 bilan davom etadi. Farruh aka. Farruh aka ketadi, Farruh aka chaqirishyapti. Qani. Yuqoriga tashlabdilar. Bobo Rahim polvon omon bo'lsinlar, Bo'stonliqda polvonlari, Bobo Rahim polvon. Aziz do'stlar, ikkinchi marta tashlayotgan ot polvon omon bo'lsinlar. Chirchiqdan Asror boy akamizning Ko'ktumor nomli otlari bilan tashlab tomon bo'lsinlar. Asror boy akamizning Ko'ktumori bilan Bobo Rahim polvon ikkinchi marta tashlab tomon bo'lsinlar. Aziz do'stlar, Barkent Krasnogorskiy, Jo'loy qassob otamiz o'g'illari Hikmat aka. Qanday aziz do'stlar, Mirza akamizning Anjar qashqa nomli otlari bilan polvon. Bo'stonliqdan Bek Sulton polvonga Qizil kiyimda turibdi, nari. Ikkita odam. Begim dodamiz nabiralar omon bo'lsin. Qani yuqoriga ko'tarildi. 33-marra sovinlarni e'lon qilaman. Ana borasiz 50, qaytasiz 50 ga jo'blab tushgan narsaga. Pastki marramizga yana Ne'mat polvon deb kelyapti. Ne'mat polvon. Possoydan Obidni upasosida. Aziz do'stlar, Possoydan Obid akamizning Mupasso nomli otlar bilan tashladi, omon bo'lsinlar. Mupasso nomli otlar bilan tashladi. Qani 33, 50 bilan borasiz, 50 bilan qaytasizlar. Yo'q, bo'lmadi. Yo'q, bo'lmaydi bu yerda. Ketib. Qo'yolmayapman. O'ttiz do'stlar, 50 bilan borasiz, 50 bilan qaytasiz. Omon bo'lsin do'stlar. Yuqori marramizga omon bo'lsinlar. Piskentdan mashhur ovozimiz Baxtiyor akamizning ministr egasi Baxtiyor akamizni Burul nomli otlari bilan tashladi. Qani jopilyapti. Yuqori marramizga omon bo'lsin. Sirdaryo Malik. Toyir otamizni o'g'illari, Toyir akamizni o'g'illari Jayhon polvon tashladi. Ot akamizni otlar bilan tashlab keldi, omon bo'lsinlar. Jayhon polvon omon bo'lsinlar. Omon bo'lsin aziz do'stlar, pastki marramizga Andijon mashhur ovozimiz Lochinbek Ahmedov omon bo'lsinlar. Lochinbek Ahmedov tabriklaymiz, o'zlarining O'g'lon nomli otlari bilan tashlab omon bo'lsinlar. Polvon bo'lib keting, tabriklaymiz. Qani. 35-marra solimlari. 35-marra solimlari. Borasiz 50, qaytasiz servis bilan davom etadi. Pastki marra 34 pastiga. Bekzod polvon tashlab omon bo'lsinlar. Bekzod bilan omon bo'lsinlar. Toshkent Tuzel, Mashhurot Vozimov, Murad aka Qurachining juda nomiyotlar bilan tashladi. Bekzod polvon Murad aka Qurachining sudani bilan tashladi, omon bo'lsin. Ana 38 marra tomonlari. Bugun Botir aka tomonlari 3 bor tashladi. Qani, qani, qani. Anvar polvonlar deb o'ylayapman. Qani chopamiz. Chopamiz, yigitlar, chopamiz. Krasnogorskiydan Jumabay Qassob otamizga ular Ahmad akamizdan 100 ming so'm salom keldi. Ilohim Ahmad akamizni ham xonadonda quvonchli kunlar davom bo'lsin. Ana Asrorboy akamiz otlari ishga solasizlar. Xudo xohlasa Ko'ksimor, Jiyron, Angus nomli otlar bilan xudo xohlasa yaxshi ot qilaman degan yigitlarga otvozlarga shu otlar sotilar ekan. He, birovga odamman. Borasiz 50 qaytasiz, servis bilan davom etyapti aziz do'stlar. To'yimizning naq 35 marra sonlari. Qarang, Karim aka, qarang, nazorat qiling. Qanjonlar sog' bo'lsin, Iskandar polvon omon bo'lsinlar. Mana shu 30 soatlar choptirib yurgan Dilshod akalarimiz omon bo'lsin. Qani, kelyapti yuqoriga, qani mahkam, mahkam. Qani, qani mahkam, mahkam, mahkam bo'ling. Ana soling. 36 marra solimlar aziz do'stlar. Borasiz 50 qaytasiz festival bilan davom etadi. Yangi bozordan Vali akamizni Qaysari bilan yosh polvonlarimiz Husan polvon tashlaganidan oldiga boralar bizga. Omon bo'lsin Haydar Aldar. Serikboy akamizni o'g'illari Erka bilan polvon yuqori marramizga tashladi. Erka bilan polvon omon bo'lsinlar. Omon bo'lsinlar hozir. Omon bo'lsin aziz do'stlar, Chirchiqdan Asror boy akamizning legenda nomyodlari bilan tabriklaymiz. Asror boy akamizni legendasi bilan tashladi. Asror boy akamiz otlari bugun Xudo xohlasa kiribdi. Yangi ot, yangi ot, tashladi. Aka. Ey aka. Aka, yangi ot. Moldanakdan Shermirzo Hoji akamizdan 100 ming so'm solim keldi. Aziz do'stlar, balki marramiz yomon bo'lsinlar. Toshkent etik profil sohiblari Xudo xohlasa Toshkent etikda omon bo'lsinlar. Dilmurod polvon tashladi, omon bo'lsin Dilmurod polvon. Aziz do'stlar, mashhur Usta Komil akamizning Tumor nomli otlari bilan tashladi Dilmurod polvon, omon bo'lsinlar. Tabriklaymiz. Dilmurod akamizning Dilmurod polvon omon bo'lsinlar, Tumor bilan tashladi. Ana 37 marra solimlari. Borasiz bir termiz, qaytasiz 50 bilan. Chek berib yubordik aka. Bir dunyo chek berdik. Yo'q, bir dunyo chek berdik. Oybek polvon chek berdik, bir dunyo chek. Yuqori kelishinglar bor, duombegi bilan kelish. Yuqori marramizga bir tifon solib berasizlar, Armon polvon tashladi, omon bo'lsinlar. Armon polvon, Qudrat polvon o'g'illari. Aziz do'stlar, yuqori Chirchiq Qizilembek Elburz akamizning Qur'onqashqa nomli otlari bilan tashladi. Yuqori Chirchiq Qizilembek Elburz akamizni Qur'onqashqasi bilan tashladi. Oybek polvon pastki marramizga tashyapti. Agar bir ko'raylik. Qani, qani Armon polvonda. Qani, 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 qani. Armon polvon, qani mahkam, mahkam. Bo'ldi, chopmaysizlar, chopmaysizlar, agar ko'raylik. O'rashga, bog'lashga ruxsat yo'q lekin akalar. Faqat taqimda qo'llab kelasizlar, yigitlar. Hozir karmagan bo'lsa olib borib tomonga tashlaydi akalar, entikmang. Nariroqqa haydanglar, olib tashlaylik. Nariroq turamiz akalar, nariroq turamiz. Bu yerda hech kimga bostirib olish yo'q. Karmagan olib borib o'zi tashlaydi. Ot otolmay sir berganlik ko'rib turasizlar. Ot turgani yomon bo'lganda tinch turadi, oxirida e'lon qilaman. Oxirini ham bayroqqa aylantira olasiz. Bayroqqa atrofida 10 metr bo'lsa bo'ldi. Manga tushgandan so'ng qo'lni e'lon qilaman, qo'lni ko'tarasiz Karim aka. Karim aka qo'lni ko'tarasiz tushgandan so'ng nariroqqa boring. Mana Chopaman yigitlar oxir. Borasiz. Mana Alisher akamiz Olmaliqdan Alisher akamiz nomlaridan bir par ko'rpasi 200 ming so'm qaytasiz. Nurzigit akamiz nomlaridan bir tifal, bir termos, 3,5 million so'm bilan akamiz joyida qoladi. Mana to'y, mana to'y do'stlar, ko'rib qo'ydigan joyi shunday bo'ladi. Mana jahonlar do'stlar, o'ramaysiz, bilmaysiz, egar boshiga boylamaysiz, zanga halol pokiza. Orası Alisher akamiz nomlaridan. Boshliga tez bo'ling, boshliga tez bo'ling. Boshliga tez bo'lamiz yigitlar. Chopamiz aziz do'stlar, chopamiz. Oxir, oxir, oxir. Hali qaysi polvon, qaysi otvon qahramon bo'larkan? Mana chopamiz aziz do'stlar, chopamiz. Chopamiz aziz do'stlar, chopamiz. Pastga qaraysiz, oxiri halol pokiza bo'lsin mana. Bu darada xudo xohlasa qani oxir. Mana takbir! Takbir! Jumaboy qassob akamiz o'g'illar Qismat akamizdan yana 50 ming so'm oxirgi ustiga bo'ldi. 550 ming so'm bo'ldi. Bayroqlar endi olasizlar do'stlar, choping. Bayroq nima bo'ldi? Sunnat. Ay Nurjigit oğlum ketdi. Yarmiga oz bayroq olasiz bugun. Yangi bayroq tushuntirishdi, rahmat. Onu olmaydi ya. 12 ta bo'lsa olamiz. Bayroqlar endi olasizlar, oxiri xudo xohlasa bayroqqa tushadi. Hech qanday savol javob izoh yo'q. Qani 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 mahkam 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 bo'ling. Oxir oxir oxir. Qaysi polvon qaysi odvoz qahramon bo'ladi? Bayroqqa intira olasiz. Davomligi bilan birga kelasiz. Mana chopamiz aziz do'stlar, chopamiz. Oxirgi marra solimlari qaysi polvon qaysi odvoz qahramon bo'lar ekan kuzatamiz. Mana ko'tarildi oxir, oxir, oxir. Mana Jahongir polvon mahkam bo'ling. Mana bayroqlar intira olasiz. Davomligiga nazorat kuchaytiring. Yarmiga nazorat kuchaytiring. Qani, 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 qani. Bayroqqa haydaysiz, bayroqqa, bayroqqa. Qani, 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 qani. Jahongir polvon bayroqqa haydaysiz. Qani oxir, oxir, oxir. Qaysi polvon qaysi odvoz qahramon bo'ladi kuzatamiz. Qani, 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 qani. Davomligi bilan birga kelasiz. Davomligi bilan birga kelasiz. Oxirini rasmiga polvon davomligi bilan birga kelasiz. Davomligi bilan birga kelasiz, yetkaza ko'rinyapti. Yarmiga nazorat qilasiz. Tashlagan polvon siz bilan ketsin. Bizga ko'rinmayapti. Tashlagan polvon yarmiga bilan birga keladi. Mana Farmon polvon mahkam bo'ling. Mana bayroqlar nazorat. Bayroqlar etiladi, bayroqlar. Old surini qo'lda deyapti, qarang. Duonbegi. Old surini qo'lda deyapti. Tagi bilan old surinyapti, nima qilish yeching Duonbegi. Old Duonbegi. Karim aka ochib bering. Karim aka, jarayonda ichidagi odam tursin. Jahongir aka bosh kiyganini ko'rdik, Arman polvon so'ringanini ko'rdik, hech biring ichidagi tursin. Ichkaridagi odamimiz borasiz, 200 ming so'm. Haydasiz, oxirgi qayta chop kelasizlar, polvon aka. Nelar aytasiz? Karim aka qarang. Pastki marramizga Qanat polvonda jo'namon bo'lsinlar, Qanat polvon. Qanat polvon uzoq Qanat polvon. Aziz do'stlar, omon bo'lsin, sog' bo'lsinlar. Matbuot vaziri To'ytepa O'rozov, Dodmon Xo'jaga Hamzayevning yordami bilan. Iskandar nomiyonlar bilan omon bo'lsin. Mana oxirida qayta topshirasiz. Yarmaga nazorat qiling. Lekin bo'ychasi hammasi to'xtab qilingan, chunki ko'rinmayapti. Boshligasiz hech kimga kerak emas. Borasiz 200, haydasiz. Haydasiz aziz do'stlar. Bizga nizomlardan bir jihar, bir termiz 500 ming so'm. Oxir. Qani mahkam. Halollaysiz, poklaysiz. Botmonxo'jaga tabriklaymiz. Halollaysiz, poklaysiz. Qani oxir. Qani davomliga nazorat qilasiz. Bayroqqa haydaysiz. Qani bayroqqa. Bayroqqa haydaysiz. Halollaysiz, poklaysiz. Davomligi bilan kelagi tashlagan polvon biz boshlanishdan ko'rinmayapti o'ziga. Tashlagan polvon davomligi bilan birga kelyapsiz, qo'lingizni olasiz. Biz davomligi ajratganmiz, davomligini aytgani bo'ladi. Pastki marramizga aziz do'stlar, Saddam Husayn polvon tashladomon bo'lsinlar. Keyingi turmiz Saddam Husayn polvon. Meymurat Hoji akamizning o'zlari bilan, dulduli bilan tashladi. Omon bo'lsin aziz do'stlar. Aziz do'stlar, bugungi ko'rkarimizning qahramoni Qudrat polvon o'g'li Armon polvon tashladi, omon bo'lsin. Sog' omon bo'lsinlar. 600 ming so'm pul. Bir sifar, bir termiz usta 600 ming so'm pul bo'ldi aziz do'stlar. Qudrat polvonning dadalari Qudrat polvonning shirin nomli yotlari bilan tashladi, Armon polvon omon bo'lsinlar. Ko'rkarimizning qahramoni omon bo'lsinlar. Armon polvon tabriklaymiz. Tabriklaymiz, sovrinlar muborak bo'lsin. Madiyar polvon ko'tardi. Armon polvon tashladi. Behuda. Tabriklaymiz.